2024 yil 25 mart kuni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan yo'l harakati qoidalari buzilganligini maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish dasturiy texnik vositalari orqali qayd etish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 148 son qarori tasdiqlandi. Qarorga ko'ra, 2024 yil 1 iyuldan boshlab yo'l bo'yida joylashgan maktablar oldida kamida 4 tasmali yo'llardagi piyodalar o'tish joylarida, yo'l transport hodisalari o'choqlarida, temir yo'l kesishmalarida maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish dasturiy texnik vositalari O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining Xavfsiz shahar tizimlarini rivojlantirish markazi tomonidan Xavfsiz yo'l va Xavfsiz piyoda respublika jamg'armasi mablag'lari hisobidan bosqichma-bosqich o'rnatiladi. Bunda maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish dasturiy texnik vositalari O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan yo'l harakati qoidalari buzilishlari hamda yo'l transport hodisalarining tahlillaridan kelib chiqib belgilanadigan joylarga o'rnatiladi hamda xavfsiz shahar tizimlariga integratsiya qilinadi. Hurmatli harakat ishtirokchilari, ushbu qaror yo'llarda harakat xavfsizligini samarali tashkil etish, yo'l bo'yida joylashgan maktablar oldida, yo'llardagi piyodalar o'tish joylarida, yo'l transport hodisalari o'choqlarida, temir yo'l kesishmalarida sizlarning xavfsizligingizni ta'minlashga xizmat qilishini unutmang.